Assalomu alaykum, men Berdijon Murodov, A+ darajadagi tarix fani ustoziman va 8 yildan beri yoshlarimizni katta maqsad sari yetaklab kelmoqdaman. Darslarimni jonli, faktlarga boy, esda qolarli qilib o'tishga harakat qilib kelmoqdaman. Bugungi kunga qadar 600 dan ortiq o'quvchilarim Jahon iqtisodiyot diplomatiya universiteti, Toshkent davlat yuridik universiteti, O'zbekiston milliy universiteti, Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti kabi universitetlarga talaba bo'lishgan va 100 dan ortiq o'quvchilarim A+ darajagacha sertifikatlarni qo'lga kiritishgan. Tarix fanidan yuqori natija izlayotgan bo'lsangiz, o'rganishni bugun boshlang. Zamaxshar eshiklari siz uchun ochiq.